Bitta video ko'rsataman, ichaging buralib qoladi. Rostdan shunaqa olamizmi? Mana mashinani qildiribdi. Men e'tibor bermagan ekanman. Hozir vodiyga kelganman, qo'rqyapman to'g'risini aytsam. Bunga qara. Gaz bersam qara. Aka, mana gaz beraman. Mana. Mana qara. Sanda ham bormi? Nima bunday o'ynaydimi tushunmadim. Siz qo'rqmang, ko'kragingizni ko'tarib yuring, mashinani erkagini minib yuribman deb. Yomon qizlarni ko'p mindirgansiz, ko'zi ochilib ketibdi deyapti. Mashina salonida ko'rganini qiladi deb qo'ydi. Tormoz bosib ko'ringchi, ruchno ko'tariladi. Tormoz bilan gazni birdan bosing, mashina o'zini skrinshot qiladi. Sunnat qilish kerak buni deb qo'yibdi. San ham sunnat bo'lgansan, to'g'rimi? Dumaloq u. Bitta gap aytaymi? Quyosh chiqyapti, san yeding. Qo'qonlik tabibga siltalamaganmisiz o'zi mashinani? Bormi og'riq? Testosteron oshib ketgan erkak mashina ekan. Ey Qorbobo. Mana san ham bo'ydoqsan, man ham bo'ydoqman. San ham bo'ydoqsan, misol. San operatorsan, misol uchun, to'g'rimi? San hech kim emassan, Qorbobo. Ko'rganmisan shu pulni? Bo'ldi.